man bir narsani bugun aytdim yana bir bor aytishimni istayman ya'ni bizlarni xudoni o'zi asrayapti ilohiy kuch tepamizda turib bizlarni bao qazolarni chetga suryapti ostonamizda chetga surib o'zbekistonni baxtini beryapti xo'sh bu ilohiy kuchning mohiyati nimada qaysi amalimiz yaratganga ma'qul keldiki u o'zbek xalqidan o'z nazarini darig' tutmayapti balki toptalgan dinimizning yo'llarini nurafshon etilishi allohga xush kelgandir balki aziz avliyolarning muqaddas hoklari mavjud maskanlar obod etilib ota bobolarimizning buyuk nomlari qadimiy an'analarni ən qayta tiklagani bunga sababdir yoxud islom karimov prezidentlik qasamyodini konstitutsiya va qur'on oldida qabul qilgani boisdir aynan shuning uchun bo'lsa kerak saudiya arabistonida kamdan kam musulmon davlati rahbariga ko'rsatiladigan ehtiromga islom karimov sazovor bo'ldi o'sha paytda imom al buxoriy jami masjidining imom xatibi bo'lgan usmonxon alimov ham muborak safarda bo'lgan edi bu joyda eng bir muhim sovg'a bor bu ham bo'lsa kaba posh, Ka'ba kabatla ustiga yopiladigan yapı yopinchiq buni o'zining bir tarixi bor bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda <muchim> saudiya arabistoniga muhtaram prezidentimizni rasmiy tashriflari bo'lgan saudiya podshosi o'sha vaqtdagi podshoh fahd ibn abduaziz janoblari muhtaram prezidentimizga mana shu kaba poshtdan yozilgan bir qit'ani sovg'a qildilarbundan ham eng insonni umrida takror bo'lmaydigan holat bo'ldi bu ham bo'lsa kabaning eshiklari ochilib ichkariga kirishlik ichkariga kirilganda kabaning ichi hamma tomoni qibla bo'ladi kim qaysi tomonga qarab e, namoz o'qisa uning ixtiyori o'zi qalbi tortgan tomonga qarab ikki rakat namoz o'qib chiqiladi shunda muhtaram prezidentimizning bitta e, hikmatli ishi shundan iborat bo'ldiki shu joyda qilgan duolarida xudoy toboraki va taolodan so'ragan ekanlar yurtimni tinch qilgin erimni farovon qilgin deb so'ragan ekanlar shu tabarruk joyda mana shunday pok joyda so'rasak o'zi qabul qilg'adi o'zi beradi agarki sof niyat bilan so'rasakg yurtimni bolalarimni xalqimni o'zing asra o'zing saqla deb doim shu o'zim so'rayman har <laughs> ertalab turib so'rayman